ishini sevadi. Va men bilamanki, uning ishi bizning tinchligimiz uchun juda muhim. U hatto eng qiyin vaziyatlarda ham o'ziga ishonadi va xizmat burchini sadoqat bilan bajaradi. Dadam talabchan bo'lishi mumkin, lekin uning qalbi mehr va g'amxo'rlikka to'la. Dadam doim menga qiyin vaziyatga tushganlarga yordam berish qanchalik muhim ekanligini o'rgatadi. Men bilaman, mening dadam qahramon. Xizmat davomida va xizmatdan tashqari, men ham dadam kabi jasur, kuchli va har doim yordam bera olishga tayyor inson bo'lishni orzu qilaman. Men dadamning ichki ishlar organlari xodimi ekanligidan faxrlanaman. Xizmat, himoya, yordam. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Xalqimiz tinchligini himoya qilamiz.